Mehribonim, so'nmas quyoshim. Shunday go'zal chiroyli kunda siz bilan birozgina sevgi tariximizga nazar solmoq istadim. Mening Farhodim, sizni ko'rmasdan turiboq ishqingizda yongan shiriningiz edim aslida. Keling, go'zal hayotimizning debochasiga aylangan o'sha birgina SMSni xotirlaylik. Ha, o'sha men sizga jo'natgan qisqa va chuqur ma'noli so'zlar. Hayotimda men uchun yagona Farhod siz bo'lasiz. Shuning bilan bizlar ko'rishdik-ku, bir-birimizda yashay olmasligimizni tushunib yetdik. Oradan vaqtlar o'tib 1 yillik hijronimiz. Harbiy xizmatga ketganingizda ham men devonalarcha ortingizdan izlab Samarqanddek joylargacha bordim. Bu hijronlar ham tugadi. Siz qaytdingiz va biz yana bir-biridan chiroyli kunlarni birga o'tkazdik. Yer va osmon qarshiliklariga qaramasdan siz meni aslo qo'yib yubormadingiz. Va nihoyat 9 yillik sabrimiz mukofoti bizning nikoh to'yimiz bo'lib o'tdi. O'sha kundan boshlab hayotimizda neki og'ir sinovlar bo'lib o'tishiga qaramasdan, necha bora ayrilish qaroriga kelishimizga qaramasdan, qo'llarimni mahkam tutgancha meni aslo qo'yib yubormaganingiz uchun ming bora tashakkur Farhodim. Mashhur asardagi sevishganlar Farhod va Shirinning hijronli sevgi tarixlari o'z yo'liga, lekin bizning go'zal sevgimiz tarixi albatta baxtli yakun topadi. Biz doimo birgalikda barcha sinovlarni yengib o'tamiz. Faqatgina qo'limizdan kelmaydigan birgina mushkul ish bor ekan. Bu ham bo'lsa ayrilish. Biz bunga ko'p bor harakat qilib ko'rdik, lekin bo'lmadi va bo'lmaydi ham. Chunki biz buni ortiq istamaymiz. Siz bilan birgalikda faqat va faqat baxtli kelajak istayman sevgilim. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Mening yonimda sog' salomat, zabardast, mehribon suyangan tog'im bo'lib yuring. Inshaalloh jannatlarda ham birga bo'lishimiz nasib etsin.